oksidlanish qaytarilish oksidlanish daraja 40 test quyidagi ionlarning qaytaruvchilik qaytaruvchanlik xossasi qanday o'zgaradi birinchi ion berilgan ya'ni bu xlor demak qaytaruvchanlik xossasini aniqlash uchun biron bir oksidlovchi bilan ta'sir ettirish kerak uni masalan xlor minus bo'lgan bu kaliy xlor aytaylik eng ko'p tarqalgan oksidlovchilardan bittasi bu kaliy permanganat kaliy permanganat bilan aytaylik kislotali muhitda oksidlaymiz Unda hosil bo'ladi xlor ya'ni oksidlanadi xlor minusdan 0 ga o'tadi kaliy permanganat esa demak marganes sulfat Plus 7 dan plus 2 ga o'tadi ya'ni qaytaruvchilik xossasi bor endi aytaylik OH ionlari bor bo'lgan kaliy ga kaliy permanganat qo'shadigan bo'lsak unda kislorodni minus ikkidan kislorodni minus 0 gacha oksidlay oladimi kaliy permaganat yo'q bu reaksiya sodir bo'lmaydi demak buni qaytaruvchilik xossasi xlordan ko'ra kichkina kam qaytaruvchilik xossasi kam chunki mana bu reaksiya sodir bo'lmaydi kaliy oshga kaliy permagonat qo'shsam kislorod chiqmaydi chunki qarang OH oashdagi vodorod plus o'zi vodorod oksidlari bo'lgan oxirigacha eng yuqori oksidlanish darajasi faqat oksidlanishi mumkin bo'lgan bu qaytaruvchilik xususiyatiga ega bo'lgan bu kislorod ya'ni minus ikkidan nolga o'tishi mumkin yoki minus birga o'tishi mumkin lekin kaliy permanganat qo'shsam kislotali muhitda qo'shsam ham bundan kislorod chiqmaydi demak kamayadi bo'ladi b qaytaruvchilik qolsa kamayadi endi kislorodni mana bu kislorodni agar kaliy oshga ftor qo'shadigan bo'lsam kaliy oshga ftor qo'shadigan bo'lsam ya'ni kaliy permanganatdan kuchliroq bo'lgan oksidlovchi bu yerda hosil bo'ladi kaliy ftorid plus demak ftor oksidi plus vodorod ftorid va yana boshqa bir nechta birikmalar hosil bo'ladi ya'ni plyus ikki kislorodni oksidlay oladi ya'ni qaytaruvchilik xususiyati bor buni minus ikkidan plyus ikkiga o'ta oladi faqat kuchliroq oksiylovchi qo'shishim kerak kaliy permanganatdan ham kuchliroq bo'lgan ftor qo'shishim kerak demak kamroq bo'lsa ham bor xususiyati demak bir mana bu b bo'lishi kerak kamayadi endi sulfat mana bu ion bo'lgan aytaylik kaliy sulfat bo'lsin bunda sulfat plyus oltida eng yuqorisida buni boshqa oksidlar bo'lmaydi ya'ni buni qaytaruvchilik xususiyati umuman yo'q hattoki ftor qo'shadigan bo'lsam ham demak bu yerda hosa bo'ladi kaliy demak va hosil bo'lishi mumkin aytaylik oltin gugurt olti ftorid demak tasavvur qilamiz endi oltingu olti ftorid va ftor oksidi deylik plyus olti baribir bu yerda ham demak minus ikki plus ikki plyus minus demak ftor qo'shadigan bo'lsam ham demak eng kuchli oksidlovchi bilan oksidlaydigan bo'lsam ham buni qaytaruvchilik xususiyati yo'q chunki eng yuqori oksidlanish darajasi turibdi shu uchun undan ham kamayadi yana kamayadi b b b, b degan variant olishim kerak ya'ni b variant ekan u ham bir b ikki b degan kamayadi kamayadi degan variant bo'ladi hop yana bitta narsa qo'shimcha qilib aytib o'tib ketaman bu a, qaytaruvchilik yoki oksidlovchilik xossasi har xil muhitda har xil kislotali muhitda boshqacha ishkoriy muhitda boshqacha ya'ni bu potensial potensial bilan ifodalanadi elektron voltda endi mana shularni berib turib savol berganda juda judayam yaxshi bo'lardi chunki bu qiymatlarni yodlab yurib bo'lmaydi ho'p endi bu yerda tushunish kerakki bir xil muhitda demak bir xil muhitdagi o'sha qaytaruvchilik xossalari haqida gap ketyapti deganini tushunish kerak demak savolda ozgina bo'lsa ham demak nima kamchilik bor yo'q emas demak yana ham to'ldirsa agar yana ham mana shu bitta narsalarni aniqroq qilib aytsa juda yam ajoyib savol bo'lardi demak hozir bu yerda eng to'g'ri deb olish mumkin bo'lgan variant b variant kamayadi kamayadi